Ey, anavi парковка dagi tishlangan буханка kimdan? Labomi? Да. Maniki. Chetga ol, man chiqib ketay. Uzr, uzr, uzr. Shunday qilib, ukam, pul ko'p demaman, 1000 so'mni sen o'zingga olib qo'y, kerak bo'lib qoladi, tushundingmi? Assalomu alaykum. Брат lar, qora Gentra kimdan? Парковка dagi? Nima edi? Sanikimi? Ha, maniki. Kibringga chichak. Bankdan man 3 oydan beri qarzlarni bermay qochib yuribsan. Kalitni ber. Aka, to'lab qo'yaman. Ber kalitni. Aka. Kreditlarni to'la, undan ko'ra turib ishla. Kalitni ber. Shuni Sarson bo'laman. To'lab qo'yaman. Ber, 1000 so'mni ber, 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 ber. Aka, to'xtang, 2000 kilometr bitta заправка da, чётко da bu. Зато tokam эконом bo'lyapti. Assalomu alaykum. Akalar, парковка dagi микроволновка kimdan? BYDmi? Да. Maniki. Bitta esitib olaylik, aka, shuni. Ovqatmi? Да. Mayli. Rahmat, atak, брат. Turmay. Anavi парковка dagi dazmol kimdan? Dazmol? Да. Sparkmi? Да. Spark maniki. Bitta dazmollab olaylik, брат. Spark. G'ijim bo'ldi-da. Sparkchilar мужик bo'ladi-da. Anavi Equinoxni nogiron qizi kimdan? Nogiron Equinox Trackermi? Да. Maniki. Ol, chetga olay. Chiqib ketay. Xo'p. Ey, anavi парковка dagi Matiz kimdan? Matiz meniki, akajon, nima bo'ldi? Matizchilar мужик bo'ladi-da.